Bular 2200 dan ekan. Hammaga xayrli kun. Bugun sizlar bilan men Azbek Olimjonov. Bugun sizlarga Farg'ona viloyat Marlon shahar Kaminat taxta bozoridan g'ishtda yangi narxlar bilan tanishtirishga harakat qilaman. 2020 yil mart oyida turibmiz. Sizlarga oxirida chotki zo'r motivatsiya bor. Videoda oxirida birgalikda ko'rishamiz. Mana oddiy pishirishimiz hoziroq qopda, endi narxi 650 so'm ekan. Agar ko'proq olsalaring, orzuroq qilib yasar ekan. Mana qanaqa edi? Oldirdim. 2.5 so'm donasi. Buni qanday farqi bor so'ladi, qaysisi yaxshiroq? Rangida. Mana 2.5 so'mda mana shu tomondagilar. Barli sovchini yig'ish. O'rtasi teshik-teshik. Qalinligi 9. Mana 9. 2900. Ha, 2400 bunisi. Rangi ochligigami hozir? Rangi bu ochligiga 2400 so'm ekan bunda bir donasi. Bular ham 9 dek qalinligi. Ko'proq olsalar ham arzonroq berishadi. Bular 2200 dan ekan. Rangi har xil bo'lgani uchun arzonroq ekan puli. Bu tomoniga o'tamiz. 2.5 mingdan. Bu rangi bir xil mana 2.5 ming so'mdan hammasi ablisov shuni boshla. Boshi ko'rsatganim pishig'ishida oddiy pishig'ish. 2.5 ming so'm. Ko'proq olsalar ham buni arzonroq qilib berishadi. Bir xil mana mana bunisi ham 2.5 ming so'm ekan, bunisi ham bir xil. Videodagi nomerlarni yozib beraman. Bemo kelib ko'rib mana Farg'ona viloyat Marg'ilon shahrida Kaminat taxta bozorida mana ichkarida. Joylari kelib ko'rasizlar, ma'qul bo'lsa narxini kelsalar ham bemalol qancha desalar ham yetkazib berishadi. Bu 2.5 ming nechi? 2200 so'm bunisi. Bu qalinligi 7, har xil ranglari bor. Qizil, so'z rang, seri. Har xillari bor ekan. Bular nechmi? 2700 so'mdan. Bular 7 li qalinligi 7-si. Buchi. 3.5 ming. Oz buni yana har xillar zo'rlarni ko'rsatamiz. Bular 3.5 ming so'mdan bir donasi. Bular 9 li qalinligi. Ikkala tomon tekis. Mana tomoni bilan metni aytasizmi? Hozir bu 7 ligimiz 2700 mi? 2700 bular hammasi. Bular 9 li 3000 qancha? 3.5 ming so'm bir donasi. Mana har xil ranglari bor. Ko'proq olsalar kelishtirib berishadi. Videolarimiz sizlarga yoqyapti degan umiddamiz. Doimo harakat qilyapmiz. Sizlarga kundan kunga videolarimizni, mana gaplashishimizni yaxshilashga doimo sizlar uchun harakatdamiz. Aziz do'stlar, sizlar mani yaqin insonimsizlar. Sizlarga endi bitta narsani ilindim. To'g'risi, mana shu narsaga harakat qilib o'zim intilyapman. Sizlarga mana shu narsani ilinaman va tushuntirib berishga harakat qilaman. Bu narsa shunaqaki, plan bilan yashanglar. G'alati eshitilishi mumkin sizlarga. Plan qanaqa plan? Kunlik plan bo'ladi. Misol uchun bugun nima ishlar qilishingizni telefoningizga yozib oling, zametkangizga yozib oling yoki programmalar bor alohida. Mana shu programmalarga yozib oling. Haftalik plan qo'ying, oylik, yillik plan. Agar siz biznes qilayotgan bo'lsangiz yoki biznes qilmoqchi bo'lsangiz, bu narsa juda ham sizga kerakli bo'ladi. Agar buni kimdir bilishi mumkin, kimdir bilmasligi mumkin. Birgal bilayotganlarga, agar bu narsani qilayotganlarga bu takrorlash bo'ladi. Bilmayotganlarga bu narsa yangilik bo'ladi. Shuning uchun sizlarga ilindim. Agar siz plan qo'yib yashasangiz, siz natijaga tezroq yetib borasiz. Agar siz plan qo'ymasdan shunchaki to'g'ri ketaversangiz oqim bo'yicha, unda siz sekinroq harakatlanasiz va
maqsadingiz juda ham uzoqda bo'ladi. Unga yetishingiz juda ham qiyin bo'ladi. Agar siz kunlik plan qo'yib, mana bugun mana ishlarni bitkazishim kerak desangiz, o'sha ishlaringizni yaxshi harakat qilsangiz 100% bajarishingiz bo'ladi. Agar yaxshi harakat qilmasangiz 70-80% bajarishingiz mumkin. Lekin umuman ish qilmagandan ko'ra sizni maqsadingizga qanaqadir qism yetkazib qo'yadi, o'sha yaqinlashtiradi qo'ygan planingizni, agar planingizni bajarsangiz. Shuning uchun kunda plan bilan yashanglar. Keyin haftalik planlar bor, oylik planlar bor. Bu mavzuncha og'ir bo'lishi mumkin. Bu videoda iloji bo'lsa 3-4 marta, 5 marta, 10 marta ko'ringlar, chunki tushunish uchun. Keyin yillik planlar bor. Biznesda bo'lsa, biznesda 3 yillik, 5 yillik, 10 yillik plan strategiyalarni qo'yib chiqish kerak. 3 yildan keyin sizning biznesingiz qatta bo'ladi. Qanaqa darajaga o'sadi? 5 yildan keyin qanaqa darajada bo'lasiz? O'zingizni qanaqa ko'ryapsiz? 10 yildan keyin qanaqa darajada o'zingizni ko'ryapsiz? Mana shularni strategiya qilib, uni agar bilmasangiz, tushunmasangiz, buni o'zini alohida ustozlar bor. Ustozlarning oldiga borib maslahatlashsangiz, buni sizga ko'rsatib berishadi eng oson yo'l. Agar siz men nimaga bu narsalarni aytmoqchiman? Vaqtingizni behuda sarflab yubormang. Vaqtingizni unumli foydalaning vaqtingizdan. Har bir daqiqangizni o'zingizga bag'ishlang, oilangizga bag'ishlang, biznesingizga bag'ishlang. Ko'chadagi kerakmas narsalarga, kerakmas odamlarga vaqtingizni ajratmang. Bu gapim kimgadir noto'g'ri, g'alati eshitilishi mumkin, lekin sizni vaqtingizni, misol uchun, behuda narsalar ko'p vaqtingizni olib qo'yadi. Misol uchun bittasi uxlash. Uxlash bu odamni ko'p vaqtini oladigan narsa. Bir kunda 24 soat bo'lsa, misol uchun 8 soat uxlasak, 8 soat vaqtimiz havoga uchib ketdi degani. Endi uxlamasa bo'lmaydi-yu deyishlaring mumkin. Yo'q, to'g'ri, uxlash kerak. Vaqtda uxlash kerak, ko'p uxlamaslik kerak. Doimo harakatda bo'lib, o'zingiz maqsadingiz sari har kuni olg'a bosishingiz kerak. Har kuni bir qadam bo'lsa ham qo'yishingiz kerak maqsadingizga. Misol uchun sizni maqsadingiz, biz obunachilarimiz mashina olish bo'lsa, misol, ko'proq bolalarda, erkaklarda, erkak kishida yoki o'g'il bolada ko'proq maqsad, agar mashinasi bo'lmasa, mashina olish bo'ladi. Misol, oddiy narsa qilaylik. O'zimizni Devo mashinalardan bittasini olish maqsad bo'lsa, siz o'sha Devo mashinani misol 6 oyga o'z daromadingizga qarab yoki 1 yilga maqsad qilib, plan qilib qo'ysangiz, mana shu narsaga har kuni siz bir qadamdan qo'yib tursangiz, bir qadam emas, ozgina qilib qo'ysangiz, siz o'sha 6 oydan keyin yoki 1 yildan keyin o'sha maqsadingizga yetasiz. Nima demoqchiman? Har kuni planni yashanglar. Planni, shu plan qo'yinglar. Bilsalaring, har bitta biznesmen, har bitta katta odam, masalan, biznesmen, kattaroq biznesmenlar, katta bo'lib ketgan biznesmenlar har kunini plani bor ularda. Misol uchun soat 1 da mana odam bilan ko'rishadi, soat 3 da manitga boradi, soat 5 da bunaqa qiladi, soat 7 da uyga keladi, soat 7 da 8 da ishiga borib, ishxonasini boshqaradi. Ko'ryapsizlarmi? Ular plan bo'yicha harakatlanishadi. Ya'ni bu narsani nimaga aytayapman sizlarga? Agar sizlar yaxshiroq daromad qilishdi, yaxshiroq yashashdi, yaxshiroq bo'lish xohlasalaring, o'zingiz ko'proq vaqt ajratishni xohlasalaring, plan qo'yinglar o'zlaringga. Menimcha bu gaplarim foydali bo'ldi degan umiddaman. Agar kami ko'rsa bo'lsa, qandaydir xato ko'rayotgan bo'lsalaring, kommentariyada o'zlaring fikrlaringni yozib ketinglar, men juda ham xursand bo'laman va har bir kommentardan o'qiyman, harakat qilaman. Eng yaxshi kommentariyalarga klassni o'zim qo'yib beraman. Qo'yib chiqyapman har bittasiga qarab, eng chiroyli kommentariyalarga. Sizlar bilan Azbek Olimjonov bo'ldi. Doimo, har kuni, har doim harakatdan to'xtamanglar. Har kuni yaxshilik qilinglar. Chunki odam yaxshilik qilganda odam chin dilidan maza qiladi. Sizlarga mana shu maza qilinglar, yaxshilik qilib. Farqi yo'q, erkak kishimi, ayol kishimi, yaxshilik qiling. Yosh bolaga, o'g'il bola, qiz bola farqi yo'q. Har kuni yo'lingizdan kimdir chiqib qoladi, yo'ldan o'tkazib qo'yish kerak bo'ladi. Yo'ldan o'tkazib qo'ygan yosh katta odam bo'lsa, yoki qo'lida sumkasi bo'lsa, olib borishi bering. Bu ham bitta yaxshilik. Qo'lingizdan kelsa pullik yaxshilik qiling. Pulingiz bilan yaxshilik qilasiz. Qo'lingizdan kelsa, qo'lingizdan kelmayaptimi? Icha o'sha qo'lingiz bilan yukini ko'tarib olib borishi bering. Kunda har kuni yaxshilik qilinglar. Mening maqsadim sizlarning kayfiyatlaringizni ko'tarish. Sizlar mana shu kanalga kirib, nimadir qanaqadir foydali narsani olib, informatsiyani video tagidagi nomerda olib, telefon qilib ishlaring bitsa, men xursand bo'laman. Men sizlarga ozgina bo'lsa ham, agar foydam tegsa, agar ozgina bo'lsa ham yaxshilik qilasam, bu mani yutug'im, bu mani maqsadim. Maqsadimga yaqinlashgan, erishgan bo'laman. Shuning uchun sizlarga ham tavsiyam,
har kuni har kuni har doim ertalab bo'ladimi kechqurun albatta farqi yo'q, har doim yaxshilik qilinglar. Sizlar bilan Azbek Olimjonov bo'ldi, doimo harakatdan to'xtamanglar, man sizlar uchun harakatdaman, biz bir jamoamiz.